Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari. Boshlandi. Va zo'r! Ha, ichkariga uzatma, zarba, gol, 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 gol! Ikkita pas, pas, zarba, gol! 2-0 Hassan. Kirdi va pas o'z vaqtida Sodiqov, gol, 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 gol! 3-0. Jamshid, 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 zo'rli fi zarba, 4-0. Yana bir yiriklashtirib qo'ymoqdamiz. Texnikasi o'ziga xos deb boya Tarix bizga sovg'a taqdim etdi va beshinchisini ham urdik. E qoyil. Oxiri Panama ham bizning gollarga ishqiboz bo'ldi va beshinchi boya kabutarni qutqardi. To'pni esa qaytara olmadi. Saidov, 6-0. G'alaba bilan tabriklaymiz muxlislarimizni ham, barchani bosqich muborak bo'lsin.